Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan doimgidek JonyUz kanali va mendan yangi video. Bugungi videomizda demak 1.8 obnovleniyada bo'ladigan va M7 va M8 da chiqadigan yangi skillar bilan tanishib o'tamiz. Videoni boshlashdan oldin albatta kanalimga obuna bo'lishni va yangi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmanglar. Video ma'lumotlarini taqdim etgan Matt Tamidza kanaliga o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman va kanal ma'lumotlari opisaniyada bo'ladi. Biz esa boshladik. Yangi 1.8 obnovleniyaning lobby temasini ko'rishimiz mumkin. Shunchaki ajoyib tarzda ishlab qo'yilgan. To'g'risi, bu qayer bilan kollaboratsiya bo'lishi yoki qanaqa eventlar qo'shilishi haqida hali aniq ma'lumotlarga ega emasman. Albatta, ma'lumotlar chiqadigan bo'lsa, birgalikda videolar tayyorlab tomosha qilishni boshlaymiz. Lekin to'g'risi, zo'r start tugmasi ham o'zgargan. Boshqacharoq tarzda tayyorlashga harakat qilishgan. Ajoyib gap bo'lishi mumkin emas. Imeno jetonda hech qanaqangi o'zgarishlar bo'lmagan, faqatgina o'sha Cycle 2 Season 4 deb bu yerda taqdim etilgan. Asmaster bu o'sha nimalari hech qanaqangi juda ham katta o'zgarishlar o'zio zavayvatil ramkasi va RP avatarkalarni ko'rishimiz mumkin. RP avatarkalari zo'r gap bo'lishi mumkin emas. Demak, almazda bizga bunaqangi MKshka uchun skinni taqdim etishmoqchi. Oldin bunaqangi MKshka uchun skin rank skinlarda bo'lganmi-da, yo'qmi-da, albatta bu haqida ma'lumotingiz bo'lsa, kommentda yozib qoldirishni unutmanglar. Hozirda buni to'liq ko'rinishi mavjud. Albatta chiqadigan bo'lsa, keyingi videolarda birgalikda ko'raveramiz. Keyingi sezonda ham bizni ko'plab ko'tariladigan skillar kutib turibdi. Bu yerda grazani ko'rishimiz mumkin. Graza, demak, uni nimasi ham bor ekan, prilogi ham bor ekan. Demak, bu ruletkada chiqadigan graza bo'lishi mumkin deb turibman. Kilchat ham albatta ajoyib. Kilchatiga ham gap bo'lishi mumkin emas. Zo'r kilchatni bu yerda tayyorlab berishgan. Graza 7 uroveni iborat, 7 raqamini bu yerda ko'rishimiz mumkin. Demak, bu ruletkadan joy olar ekan. Yaxshi, ruletka uchun graza, grazani ko'pchilik ishlatadimi? Albatta, ko'plab odamlar ishlatadi, lekin topish uchun faqat dropka bo'lish kerak. Akem uchun ham bu yerda skindan ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Akem ham yaxshi qilib tayyorlangan kilchat, faqatgina hozirda bizgacha ma'lum va yetib kelgan. Keyinchalik albatta nima qolgan skinlarni ko'rib o'tamiz. AVM uchun ham bu yerda ajoyib skinni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Elektro. Zo'r AVM. AVM uchun ham konkretni skinni taqdim etishgan. O'sha tematikadan bo'ladi-da. O'sh, Thompson. Thompson uchun ham yaxshi bir skinni bu yerda qo'yishgan. Keyingi tematika qanaqa bo'ladi deb o'ylaysiz? Albatta o'z fikrlaringizni kommentda yozib qoldirishni unutmanglar. Lobbidan kelib chiqqan holda albatta o'z fikrlaringizni qoldiringlar. AUG uchun skinni bu yerda ko'rishimiz mumkin. Ko'pchiligini nimalari, nima kilchatlari o'xshab ketganmi? Yo'q, ko'rinishi o'xshadimi? Ish qilib o'xshatdim-da. Yaxshi. Bo'lim endi narsalarni bu yerda tayyorlab berishgan. Keyingi premium case va keyingi kompanionni ko'rishimiz mumkin. Ketti deb nomlangan bunaqangi kompanionni ko'rishimiz mumkin. Juda ham kulgili kompanion bu yerda taqdim etilgan. Ajoyib. O'sha muylabchalik oxirgi chiqqan kompaniondan keyin bunaqangi kompanion qurbaqaga o'xshatishganmi, bilmadim to'g'risi. Ketti deb nomlangan kompanionni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Demak, keyingi premium case da avatarkalari yaxshi. Premium case'da mana bunaqangi skillarni biz ko'rishimiz mumkin bo'lar ekan. Bunaqangi ramkalar ham shu premium case'ga tegishli. Demak, o'rgimchak odam Spider-Man bilan bo'ladigan kollaboratsiya keyingi sezonga 1.8 obnovleniyaga qolibdi. Ajoyib gap bo'lishi mumkin emas. Yaxshiroq narsalar, ya'ni Spider-Manning kiyimlarini to'liq bizga agar oblik qilib taqdim etsa, undan ham bomba bo'ladi, to'g'risi. Bu yerda boshqacha ramkalarni ham ko'rishimiz mumkin. Chicken champion, finalist, bu qanaqadir turnirniki, mana o'sha Spider-Manning ramkasini bu yerda ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Ajoyib gap bo'lishi mumkin emas.
RP keyslar. Albatta RP keyslar kelasi sezonda o'sha eski sezonlarda RP keyslardan, ya'ni roll pastni ajoyib skillarni qo'yishga harakat qilishgan. Gaplarimdan to'g'ri kelmay qolyapti deydi-ku. Deganaka. Xo'sh, bu yerda eski skillarni ko'pchiligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Bu oldingga chiqqan skillar albatta. Adashmasam 16-chi sezonmida o'sha Metro Royal chiqqan paytda qo'shilgan skillar hisoblanadi. Mana shu avtomatdan to'g'ondimmi? Ajoyib gap bo'lishi mumkin emas. 14-chi sezon skiniga o'xshatganidek, bu sezonni skillarni eslaringizda bo'lsa, birgalikda videolar tayyorlab tomosha qilayotgan paytimizda. Xo'sh, eski skillardan bu yerda ko'rishimiz ham mumkin bo'ladi. Yaxshi, bu skin qachon chiqarilgan anig'ini bilmayman. Bundan boshqa yana soldat skillarni ham ko'rishimiz mumkin va bu yerda xo'sh, samurai skinni ham ko'rishimiz mumkin bo'ladi. O'sha AKM, shlemi, bu yerda transport uchun ham skin bor. Kim agar eski skillardan chiqara olmagan bo'lsa, o'sha paytida RPG-larni yig'ib, birgalikda albatta chiqarishingiz mumkin bo'ladi. Faqatgina kattasidan RP-ni sotib olishingiz kerak, lekin yaxshiroq narsalar chiqishga harakat qiladi. Men ham RPG-dan eslaringizda bo'lsa, mashina uchun skinni chiqarib olgan edim. Yaxshi, gap bo'lishi mumkin emas. Keyingi bo'ladigan o'sha 1.8 obnovleniyamizdagi bo'ladigan emotsiyalarni ko'rib o'tamiz. Bu yerda juda ham ko'plab emotsiyalarni taqdim etishgan. Qaysi biri ruletkada bo'ladi, qaysi biri royal pastda bo'ladi, qaysi biri keysda bo'ladi, uni anig'ini bilmaymiz hozircha. Faqatgina bunaqangi ko'rinishlarni birgalikda ko'rib o'tishimiz mumkin bo'ladi. Yaxshi, ko'plab emotsiyalarni yana taqdim etishga harakat qilishgan ajoyib. Sizga eski emotsiyalardan qaysi biri yoqadi, albatta kommentda yozib qoldirishni unutmanglar. Bugi-bugi demanglar faqat. Bundan tashqari bu yerda popularnis beradigan stikerlarni ko'rishimiz mumkin va shu bilan videomiz o'z nihoyasiga yetadi. Demak, bugunga sizlar uchun tayyorlagan video ham shundan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni, yoqmagan bo'lsa, dislike bosishni unutmanglar. Kelasi videolarda, streamlarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'linglar.